boy va omadli burj sohiblarining reytingi. Siz nechinchi o'rindasiz? Astrologlar insonning moliyaviy barqarorligi yulduzlar joylashuviga bog'liqligini ta'kidlashadi. Keling, qaysi burj sohibi eng boy va pul topishda omadli ekanligini bilib olamiz. Reytingni oxiridan boshlaymiz. 12-chi o'rin o'qotar. Boyvachalar reytingida eng oxirgi o'rin o'qotarniki. Bu uning puli yo'qligi uchun emas. Pul unda bor va kam ham emas. Faqat o'qotarlar qancha pul topmasin, bu ular uchun shuncha kam. U undan boyroqlar ham borligi bilan ko'nika olmaydi. Axir bu adolatdan emas. O'qotar Forbes ro'yxatida 5-chi o'rinni egallasa ham, o'zini kambag'al deb biladi. Axir 5-chi o'rin-ku, bir emas. 11-chi o'rin qovg'a. Qovg'alar hech qachon ko'p pul topishga harakat qilmaydi. Shu sababli ularda pul yo'q. Qovg'aga nima uchun pul kerak? Har bir tin ustida bosh qotirish. Bu u haqida emas. Qovg'a doim taqdirga suyanadi va to'g'risini aytganda, taqdir unga hech qachon pand bermagan. Qovg'aning yonida doim unga yaxshi hayotni ta'minlab beradigan inson bo'ladi. 11-chi o'rin baliq. Baliqlar oddiy bir sababga ko'ra 10-chi o'rindan joy egallashadi. Ular pul ishlashni bilmaydi. Hayot doim ularga turli shirin yo'llarni tashlaydi. Ammo baliqlar birinchidan ko'rishni istamaydi. Ikkinchidan topganini o'ylamay sarflab yuboradi. Baliqlar qimmat va har doim ham kerak bo'lmaydigan narsalarga sarflashadi. Va keyin ro'zg'origa puli qolmasligi haqida hatto o'ylashmaydi. Albatta, yeb ichishiga ular pul ishlay oladi. Boshqa ortiqcha narsaga emas. 9-chi o'rin tarozi. Tarozlar pulni yomon ko'rishadi. Ular pulda hech qanday yaxshi narsa yo'qligiga ishonchi komil. Ular uchun pul ishlab topishga urinish pastkashlik. Shunga qaramay, tarozlar hashamatli hayotni sevishadi. Ammo o'zlari buni yashirishadi. Atrofdagilarga esa haqiqiy rassom och bo'lishi kerak deb o'qitirishadi. 8-chi o'rin egizaklar. Egizaklar pul topishga usta, ammo saqlab qolishga emas. Qo'llarga qandaydir summa tushishi bilan egizaklarning qo'llari uyishadi. Ularni tezroq sarflash kerak. Kim bilsin nima bo'ladi. 7-chi o'rin buzoq. Buzoqlar chin dildan kambag'allashishni yaxshi ko'rishadi. Ular har qanchalik harakat qilishmasin, ammo koinot go'yoki ularga bo'yishga yo'l qo'ymayotganday. Qizig'i, pul buzoqlarda bor, ammo ularning shinam hayoti uchun yetadi xolos. Buzoq qanchalik tirishmasin, ortiqcha narsaga erisha olmaydi. 6-chi o'rin arslon. G'ururli arslonlar uchun pullar boshqalarning ko'ziga cho'p tiqish uchun kerak. Ko'rinishidan arslonlar doim omadli va boy. Dabdabali restoranlarda tushlik qilishadi. Uyda makaron yeyishadi. Shaharning nufuzli tumanida yashashadi va zamonaviy kiyinishadi. Odatda arslonlar odamlarning ko'zida boy tuyulishga urinishadi. 5-chi o'rin saraton. Saratonlarga pul kerak. Shunchaki kerak emas, kerak. Nima uchun deb so'rang, menga kerak. Umuman olganda bu yaxshi hislat. Axir saratonlar hamma narsani uyga tashiydi. Kerak yoki yo'qligini keyin aniqlab oladi. 4-chi o'rin qo'y. Qo'ylar xavfli va qaltis pulli ishlarga qo'l urishni yaxshi ko'rishadi. Odatda ular juda katta pulli bo'lib, kunlarning oxirigacha ulardan ajralishmaydi. Eng quvonchlisi ularning o'limidan keyin bo'ladi. Qo'ylarning merosxo'rlari vagon va kichkina aravachada. Meros esa yo'q. 3-chi o'rin tog' echkisi. Tog' echkilari bolaligidan kapilkalarni to'ldirish san'atini o'rganishadi. Yoki ko'p topish kerak, yoki kam sarflash. Tog' echkilari ikki jabhada ham omadga erishishadi. Ular kam sarflashadi, ko'p yig'ishadi. Ular pulni arzimagan narsaga sarflashdan ma'ni ko'rishmaydi. Undan ko'ra o'sha pulni o'zlarini rivojlantirishga sarflashadi. Keyin ko'p pul topish uchun. Tog' echkilari uchun pul hashamat emas, vosita.
Ikkinchi o'rinda esa shayon. Shayonlar faxrli ikkinchi o'rinni egallashadi. Sababi juda ham pul yaxshi ko'rishadi. Yutqazishni yomon ko'rishadi. Moliyaviy barqarorlik uchun ular raqiblarining boshida ham yurishadi. Moliyaviy mustaqillikka shayonlar katta yoshda erishadilar va bir nechta avlodlarga yetadigan boylik qoldiradilar. Va albatta, birinchi o'rin sumbula. Va nihoyat birinchi o'rin sumbula. Moliyaviy barqarorlikka ular shaxsiy zohidlik va mehnatsevarliklari natijasida erishadilar. Sumbula bu arzon shim kiyib, hech narsadan xijolat bo'lmaydigan milliarder. Farqi nima? Oddiy jinsi. Siz qaysi o'rindasiz? Sharhlarda bo'lishing.